Arno. O'zing misan? Rossiyada ishlab kelgan bo'lsa, hozir puli ko'p. Yaxshi gapirib, yo'lga solib, uy ham oldirib oling. Sen minnatli oshingni yeb, xiyonatkor erimni oldiga borgandan ko'ra shaharga ketib ishlayman. O'zing kelib rozi bo'lmaganingda, baribir sud orqali bolam tortib olmoqchi edim. Dadamdan ham, oyimdan ham or qilaman. Dada. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim yaxshimisan? Ukang yaxshimi? Dada. Botirni chaqir, bir gaplashay. Dada, men uyda emasman. Shu mahalda uyda emasmisan? Qayerdasan? Dada, shuncha vaqtdan beri men sizdan qayerdasiz? Kim bilansiz? Deb surishtirayotganim yo'q-ku. Sizni ham men bilan ishingiz bo'lmasin. Lola, senga nima bo'ldi, qizim? Nega men bilan bunaqa ohangda gaplashyapsan? Ha? Sizdek o'z huzur halovatini o'ylaydigan ota bilan qanday gaplashish kerak? Mas qilsang-chi, Lola. Nima bo'ldi o'zi? Hammasini birma-bir tushuntirib bersang-chi. Gapir. Dada, bu savollaringiz yoningizdagi xotinchangizga bering. Bugundan boshlab menga xo'jayin emassiz. Lola. Mana shu yotoqxona. Sizlar bemalol joylashishlar mumkin. Xo'pmi? Xolajon, maylimi, xo'jayinim shundoq xomamizda yuvinib olsalar. Bir necha kundan beri yuk mashinasida uxlab yotuvdilar-da. Qizim, mayli kuya. Lekin erkak kishini hech uyimga qo'ymagandim-da. Undan keyin negadir ko'nglim g'ashdi. Faqat yotib qolmasin, maylimi? Mayli, siz nima desangiz shu xola. Ha. Unda men hozir bir tanishim kasalxonada yotgandi. Shu yerga borib kelaman. Kelgunimcha joylashishlar mumkin. Shu orada cho'milib olsa bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Ki albatta ketsin, maylimi? Xo'p, xolajon. Xo'p. Xavotir bo'lmang. Sizlarga ishondim-a, qizlar? Men unda borib kela qolay. Sizlar xotirjam kirib damingizni olsanglar bo'ladi. Agar jar choch kerak bo'lsa, oshxonada hamma narsa bor. Bo'pti, bola, yaxshi o'tiring. Mayli. Xo'p, xo'p. Ehtiyot bo'lib, shoshilmasdan borib keling-a. Ha, xo'p. Xo'p. Alo. Bo'ldi, kelaver. Qara o'tirib turamiz. Keldingmi? Ha? Olib keldingmi? Mana, hozir. Ha, chiqar. Mana. Yaxshi. Tezda chiqib faqat. Tez. Bo'l o't, sen bu yoqdan qara. Men bu yoqdan qarayman. Qani. Voy, qayoqda ekin-a? Qani ekan, bu kampir qaqib ketibdi. Voy, topdim. Nima? Voy, mana. Dilama, biror nima? Mana.
Mana. Mana. Voy opa. Voy kampir. Yig'ibdi-yu baraka topkur a. Baraka topsin ey. Vay. Tinchlikmi? Ha? Nimalar bo'lyapti bu yerda o'zi? Nima qilyapsizlar? Vay. Tushunmadim. Nima qilyapsizlar? Biz shunchaki ha? Yig'ishtiryapmiz. Changlarni artyapmiz, ha? Ha, yig'ishtiryapmiz. Tozalayapmiz. Brown uyini shunaqa ruxsatsiz tutkilab tashlayapsizlarmi? Siz noto'g'ri tushundingiz. Vay, yo'q. Qanaqa tushunay? Sizchi noto'g'ri tushundingiz. Biz uyingizni yig'ishtirayotgandik. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Menchi sizlarga rahmim kelib uyga qo'ygandim. 6ta bolam bor deganing uchun uyimga qo'ygandim. Ishorat bilan imonsizlar. Xola, vijdonsiz. Xola, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Siz Hozir men militsiya chaqiraman. Mahallaga kiraman. Hozir muttahamlar. Yo'q, hali yo'q, yo'q. Mahallani chaqiraman. Qo'shilar chaqiraman. Yordam beringlar. Yo'q, yo'q. Yaxshilab. Oh, kampir militsiya chaqirarmış. Bo'x. Kampir shona. Ko'rsat qo'yaman senga militsiyani. Ey, tezlashtir tez bo'llaring. Kim bilib qolmasin. Tezlash, tezlash. Yomon ketaman. Ha olsun. Odam ko'rmagandek angrayib qoldingiz. Voy o'lmasam. Yosharib, ochilib chiroyli bo'lib ketibsiz. Lekin bunaqa ko'rinishda chiqsangiz odamlar nima deydi, olsun? Kim nima dirdi? Odamlarni men bilan nima ishi bor? Erim bitta bolani menga tashab, o'zi tinchgina o'lib ketdi. Bevaman deb o'zim o'ldirishim kerakmi? Hay ishlamasam, pul topmasam, bolamni kim boqadi? Quruq maoshga so'ljib yurgan eringiz boqadimi? Avval o'zini boqasin. Nega jahlingiz chiqadi? Nimaga xafa bo'lasiz? Endi men sizni tushunaman. Sizga oson emas. Lekin bu ahvolda ahvolimga nima qildi? Odam o'ziga qarab yursa, atrofdagilar ham hurmat qiladi. Bo'lmasa yarim soatda bozorda bo'lishim kerak. Mijozlarim kutib qoladi. Olsin sizdan bitta iltimos. Bolam kelsa pishirgan ovqatingizdan bering, xo'p? Qo'limga pul tushsa haqqingizni to'layman. Xo'p, xayr. Pulingiz kerak emas, olsin. Aytmasangiz ham qarayman bolangizga. Xo'p, xo'p. Hukumat delegatsiyasi Rossiyada mehmon bo'lib turibdi. Delegatsiya a'zolari ishtirokida Novosibirsk viloyati bilan videokonferensiya aloqa tarzida muloqot tashkil etildi. Unda
Mazkur viloyatda bo'lib turgan vatandoshlarimiz, talabalar, o'zbek diasporasi vakillari ishtirok etdi. Dadasi, sizga bir gap aytmoqchi edim. Ish qilib, xudoni o'zi kechirsin-u, g'ibat emas-ku, oxirgi paytlar zarnigor juda o'zgarib ketdi. O kelinni fe'li azaldan shunaqa. Hech ham yaxshi tomonga o'zgarmaydi. Agar jahlingni chiqarsa indama. Eshitmaganingni olib ketavergin. Urushganing bilan foydasi yo'q. Men husnimni fe'lini juda ham yaxshi bilaman. Jahlimni chiqarsa ham vaziyatni yaxshi tomonga o'zgartirishni juda yaxshi bilaman. Lekin dadasi, siz uni ishga ketayotganda kiyinishiga, soch turmagiga, bo'yanishiga bir ahamiyat bering. Zarnigor mahalladan o'tib ketayotganda qo'shnilardan juda xijolat bo'lyapti. Ha, gapingda jon bor. Ana kuni do'konda oldida og'aylarim bilan gaplashib o'tirsam, kelin o'tib qoldi. Og'aylarimning hammasi ko'z shunda. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. O'zi kelinim ketib yorgan ayolda. Siz bor-ku? O'sha eri o'lgan ayolga hech o'xshamaydi-ya. Kechagindachi tilla furushlar orasida ko'rdim. O'ziga qarab, yasan tusan qo'ygandek. Erkaklarni-chi o'ziga qaratib bir nimalarni gapirib yotibdi. Ano erkaklarni-chi og'zini suvi ketib, ayrayib qarab o'tirishibdi. Toba. Nimasini aytasiz? Qaynakam rahmatli, juda mehnatkash, sodda odam edi. Juda yaxshi odam edi. Bechora biron marta ovsinimga qattiq gapirmagandi. Xudoni o'zi kechirsin-u, nazarimda ovsinim betob eridan qutulganga suyunayotganga o'xshaydi. Ilgarilari bu qadar bo'yanib o'ziga qarab yurmasdi. Borgan sari yoshlari qilig'ini qilyapti, qo'shnilarning oldida uyalib ketyapman. Shu eringiz nega indamaydi? Har holda o'lgan akasini xotini bo'lsa, mundo bir gapirib qo'ymaydimi, g'ashlari kelmaydimi? Er bilan bir umr yashab, uni ichidagini bilolmas ekansan. Kecha yerimga ovsinimning yurish-turishi haqida yotig'i bilan tushuntirdim. Nima deydi deng? Kelin oyim ham juda ketib yorganda o'zi ham deydi. Voy tavba. Voy, bu gapi bilan yoshim katta ekanligiga shama qildi. Bilasanmi, erimni birinchi marotaba rashk qildim. O'z kinoyasidan rashk qildim. Opa, rashk qilib to'g'ri qilgansiz. Eringizni mahkamroq ushlang. Har bir qadamlarini nazorat qiling. Baribir chopa, ehtiyotingizni qilganingiz ma'qul. Bu erkak zotiga ishonib bo'larmidi? Bir kun kelib, baribir yana shu qilig'ini qaytaraveradi. Xat, o'zim ham tuni bilan shubhalanib bitta uxlamadim. Odam biron nimadan shubhalansa, xayol ulg'ur har tomonlarga olib ketaverar ekan. Barno, negadir uxlamaganimgami boshim og'riyapti. Baribir ish yo'q. Yaxshisi uyimga bemalol bora qolay. Har doim kelesga qatnaysizmi? Kunlar yaxshiligida qatnab turaman. Agar qish kelsa, sovuq bo'lsa, qayerda qolishni o'ylab ko'raman. Mayli opa, ertaga kelasizmi? Agar ovsinim ishga ketmasa kelaman. Agar ketsa, menimcha uyda qolishim kerak. Yana bilmadim. Mayli opa. Yaxshi etib oling, sog' bo'ling. Bo'pti, omadingni bersin. Yaxshi yerda ko'rishaylik.
Lobar. Uxlamayapsanmi? Nima edi? Juda charchadim, uyqum kelyapti. Ering bilan gaplashib turibsanmi? Ha. Gaplashyapmiz. Erim kam gapiradi. Men ko'p gapiraman. Bilyapman, erim pulsiz qolganiga. Ustiga ustak kasal bo'lgandan qattiq siqilyapti. Bechira hovlini g'am tashvishini gapiradi menga. Tushunmayman. Nima bizdan boshqa hovlida yashaydigan odam yo'qmi? Ana, akangizga ayting. O'g'illar kap-katta bola bo'lib qolishdi. Qarashsin desam, o'zimga uraldi. Xotin boshim bilan ular uchun ishlab pul topgani kelganman. Ertaga qizlarim bo'yi yetyapti. O'g'illarimizni o'ylantirishimiz kerak deyman. Erim esa menga bir narsa bo'lsa, men siz nima qilasizlar deydi. Davron aka meni bolalarimizni o'yladilar. Senga havasim keladi. O'g'ay bo'lsang ham juda ham mehribon onasan. Hech kim seni 45 ga chiqyapti ham deb aytmaydi. To'g'ri. Katta o'g'lim bilan qizim erimniki. Kichiklari meniki. Lekin katta farzandlarimni o'zim katta qilganman. Tuqqan emas, boqqan ona deyishadi. O'g'ay bolalaring haqiqatni biladimi? Yo'q. Ular meni o'g'ayligimni bilishmaydi. Erim bilan turmush qurganimizdan keyin qishloqqa ko'chib ketdik. Bilasanmi? Boshida erim bilan o'rtamizda sevgi muhabbat yo'q edi. Ular esa meni ilk uchrashuvimda yoqtirib qolgan ekanlar. Men esa boshida bolalariga rahim kelib, shuning uchun rozilik berganman. Lekin bilasan, Barna, keyin rostdan ham yaxshi ko'rib qoldim. Barna, eshityapsanmi meni? Voy toba, meni gapga solib. Uyqumni o'chirib yuborgani yetmagandek, o'zi uxlab qopti. Lobar, Lobar! Voy Munira, ke? Qalaysan? Yaxshimisan, o'rtoq? Yaxshimisan? Qachon kelsam ish qilayotgan bo'lasan? Nima qilay? Bugun dam olish kunim. Uydagi yumushlarni kelinoyim qo'ldan olishim kerak-ku. Sen bunaqa ishlarni qilishing shart emas. Qiz bola axir bu uyga mehmon. Senda zarur gapim bor edi, Lobar. Hozir sen tashqariga chiqaver, orqangdan chiqaman, xo'p? Xo'p. Muncha xayalladi. Nima deysan? Tinchlikmi o'zi?
Ana o'kun to'yga bordik-ku. To'ydan keyin Tolib akam do'stining mashinasida bizni tashab qo'ydi. Xo'p, nima bo'pti shunga? Tezroq gapir, hozir oyim kelib qoladilar. O'sha do'sti seni yoqtirib qopti. Ya'ni bir ko'rishda sevib qolganmish. Qo'ysang-chi, Munira. Bunaqa boyvachi yigitlarga, mendagi oddiy qizlar yoqarmikan? Ishonmasang Tolib akamdan so'rab ko'r. Do'stining ismi Qudrat. Ertalab uyimga qo'ng'iroq qilib, dugonang bilan tanishtirmasang bo'lmaydi dedilar. Kel, kel ikimiz savob ish qilaylik. İkisini tanıştırıp qo'yaylik deyaptilar. Munira, nima men yigitlar bilan gaplashib yuradigan qizlarga o'xshaymanmi? Tolib akangga shuni aytmadingmi? Voy, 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 nimalar deyapsan, Lobar? Nimaga shama qilyapsan? Tolib akam bilan gaplashib yurgan bo'lsam, turmush qurishimiz yaqin bo'lgani uchun yuribman. Yaqinda oysini sovchilikka yuborar ekan. Nega birpasda o'zingga olasan? Men Tolib akani qanaqa insonligini yaxshi bilaman. Juda ham mehribon, oilaparvar yigit. Lekin do'stining ko'zlari g'alatiroq. Ko'ziga nima bo'pti? Katta-katta moviy ko'zlari. Xuddi hind yigitlariga o'xshaydi. Nega noz qilasan? Bilmasam, umrimda birinchi marta shunday yigit meni yoqtirib qolgani uchunmi? Sen hazillashmayapsanmi? Voy dod, boshimda shuncha g'alva turganda senga hazil qilib o'libmanmi? Tolib akam meni xiyobonda kutib turibdilar. Men esa sen bilan ovoraman. Xo'p, nima qildingsan? Xo'p desang, Qudratga telefon raqamingni beraman. Yo'q, aslo. Uydagilar bilib qolishsa sharmanda bo'laman. Bo'lmasa men Tolib akam bilan maslahatlashay. Sizlarni uchrashtirishning bir ilojini topamiz. Bo'pti, men ishlarimni qila qolay. Charchamayapsan? Yaxshi. Hali o'tiribsan? Ha, hozir ketmoqchi edim. Nega kayfiyating yo'q? Ha? Nimaga ancha demay o'zingga kela olmayapsan? Tinchlikmi? Yoki butun fikr xayoling Nasiba Shukurovnani aytgan mukofot haqidagi xabarlarda? O'shanda ham, boshqasida ham. Xullas, tabiatning bir mo'jizasidan o'zimga kela olmayapman. Yo, qiziq bo'ldi-yu. Ha? Qanaqa mo'jiza ekan? Xo'sh, hayotim. Seni nima bezovta qilyapti? Nima darding bor, menga ayt. Senga nima bo'ldi? Rostdan yordam berasizmi? Albatta. Yordam bera olsangiz ketdik. Ketdik. Keldikmi?
Mana shu ayol. Tushunaman. Hozir. Opa, assalomu alaykum, uzr. Eshityapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzukmisiz? Shu qiz bilan bir gaplashib ko'ring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yana sizmi? Opa, sizdan bir iltimos, shu qiz bilan gaplashib ko'ring. Iltimos. Yo'q demang. Yo'q demang. Men sizga necha marta aytganman, men intervyu bermayman deb. Opajon, bu qizga aytib qo'ying. Boshqa yonimga kelmang. Opajon, to'xtab turing, iltimos. Oydin. Kel qo'y, xafa bo'lmagin, yur. Ha, tishlimi? Mana qarang. İki tomchi suvdek ku. Yo, to'g'ri, o'xshashini. To'g'ri, shunaqa sen bo'lish mumkin. Men ham shunga hayron qolyapman. Men hozir kelaman. Rasmni berib turaydi. Yo'q bolam, obirolmayman. O'tgan yili obirdim-ku. Hali ham gap yangi. Nima? Siqyapti? Endi bir amalab turginda jon bolam. Xo'p, opajon. Opajon, shoshmang. A? Qo'rqitvardingiz. Kechirasiz. A, yo'q bolam, senga emas. Xo'p, bo'pti. Yaxshi o'tirgin, to'palon qilmagin, xo'pmi? Mana buni ko'ring, opa. Nima bo'ldi? Mana buni ko'ring. Bu Bu menmi? Yo'q. Men emas. Yo'q, men emasman. Faqat menga o'xshar ekan. Ha, juda ham o'xshaydi. Kim bu ayol? Boydini marhuma onasining rasmi. Marhuma. Shuning uchun siz bilan gaplashmoqchi bo'lib, qayta-qayta ortingizdan kelyapti. Iltimos, uni haydamang. Oydin bilan bir gaplashib ko'ring. Menga ham rasmni hozir ko'rsatdi. Bu gaplardan endi xabardor bo'ldim. Uni haydamang. Labarap. Meni kechiring, siz bilan gaplashmasdan hech qayoqqa ketmayman. Shifokor edilar. Tez yordam xizmatida ishlardilar. Bundan 7 yil avval tunda ular bemorni kasalxonaga olib ketishayotganda mashinada avtohalokatga uchrab onam vafot etdilar. Joylari jannatdan bo'lsin. O'shanda
Men 14 yoshda edim. Men sizni ko'rsam xuddi onam ko'z o'ngimda paydo bo'lgandek bo'ladi. Xuddi uzoq safarga ketganlaru endi sizni qiyofangizda qaytib kelayotgandek nazarimda. Qo'y, yig'lamang. Men onam yolg'onchi edilar. Bu nima deganingiz? Onam menga hamisha agar aqlli bo'lmasang, aytganlarimni qilmasang, mendan so'roqsiz ko'chaga chiqsang, senga ovqat bermayman, qorong'i xonaga qamab qo'yaman deb qo'rqitardilar. Lekin hech ham aytganlarini qilmasdilar. Men o'rtoqlarim bilan o'ynab, uzoqlarga ketib qolsam ham meni izlab borardilar. Keyin ust boshimni qoqib, yuzlarimdan o'pib, uyga olib kelardilar-da. Qornimni to'yg'izardilar. Hozirgi o'gay onam esa doim aytganlarini qiladilar. Ovqat bermayman desa, ikki kunlab ovqat bermaydilar. Bilsangiz, men shu yolg'onchi onamni qanchalik sog'inganman. Judayam, judayam sog'indim. Oydin. Agar mayli desangiz, do'st bo'lardi. Balki men sizni Tolib Munirani sevib qolgandek sevib qolarman. Hech zamonda qiz bola ilk uchrashuvda shunday deydi, ahmoq. Senga bir sirni aytaman deyapman-u, hech ham ayta olmayapman. Shuncha darding bor ekan, nega Qudrat bilan tanishtirding? Men senga nima yomonlik qildimki, shuni ravo ko'ryapsan? Ha, deb sevgi muhabbat haqidagi kitoblarni o'qiy bermasdan mundoq bir yon atrofingizga ham boqing. Bular bu kishi Davron aka bo'ladilar. Davron aka, bular Lobarxon. Tanishgan bilan xursandman. O'zingizlar gaplashib olarsizlar-a?